Salomon ustoz. Ismim Abdunazar, farmatsevtika sohasi bilan shug'ullanaman. 7-coachingda va 9-coachingda o'qiganman. Kuchli yuzlik, kuchli liderlar klubi a'zosiman, biznes yo'ldosh klubi a'zosiman. Ustozimizdan sizlarga bu coaching trening haqida bitta kichkinagina insight bermoqchiman. Mana bilamiz, qadim-qadimda hattoki ustozimizdan eshitgan gaplarni bir qismida bu. Ya'ni jumalarda yig'ilib ma'ruzalar aytishgan qadimdan bu narsa bor. Abdulloh ibn Muborakda hayotini kimdir audiosini eshitgan yoki kitobini o'qigan bo'lsa, butun dunyo bo'yicha tadbirkorlarni yig'ib, jamiyat uchun zarur bo'lgan narsalarni narxini birlashtirish, birxillashtirish, arzonlashtirish uchun butun dunyo tadbirkorlarni yig'gan. Jumalarda ham, hattoki Kabatullohda ham hamma yig'iladi va u yerda ma'ruzalar, hikmatli narsalar, Qur'on hadislar o'qiladi. Bundan maqsad o'sha butun jamiyatga foydali bo'lish uchun, jamiyatga yengillik yaratish uchun, qulaylik yaratish uchun va hammani hayotini yengillashtirish uchun bizning qadriyatimizni birxillashtirish uchun u yerda ma'ruzalar o'qiladi. Bu treningda ham shunaqa imkoniyatlar bor. Qadriyati bir xil bo'lgan insonlar juda ham ko'p. Bilimi, tajribasi ko'p bo'lgan insonlar ham bor. Bundan foydalanish kerak. Ya'ni networking qilish kerak. Olgan bilimni joyida qo'llash kerak. O'zim o'sha farmatsevtika sohasi bo'yicha shug'ullanaman. Ya'ni farmatsevtani o'qitish trening kursimiz bor. Ustozni doim duo qilamiz. Sizlar ham duolaringizni eslab turishingizni umid qilib qolamiz. Rahmat. Chaqirib qolsam. Ibrohim aka sifatida juda ham xursandman, rahmat ustoz. Ustoz faqat biznes sohada emas, o'zini qadriyati sifatida juda yaxshi inson deb bilaman. Men qadriyat sifatini katta ustozlarimdan bilaman. Har bitta sohaga ustoz kerak bo'ladi, degan bo'lsa, qadriyatim va biznesim soham bo'yicha katta ustozim bilan Ibrohim aka, rahmat ustoz. Va shu qatnashish davomida juda ko'p narsalarni o'rgandim o'zim uchun ham, jamoa uchun ham. Juda ham katta strategik o'sha qarorlarni qabul qilishda Ibrohim akaning darslari yordam berdi. Bugungi kunda bizani 2 metrdan ziyod o'quvchimiz, 5 ta filialimiz bor. Va mana Ibrohim akaning 13-chi coachinglarini kelib, strategiyamizni mustahkamladik. Xudo xolisa 2022-yil O'zbekistonning kamida 6 ta viloyatida bizani xususiy maktablarimiz xudo xolisa ochiladigan bo'ldi va bunda Ibrohim akaning hissalari men juda ham katta deb bilaman va mana bu coachingga ham kelishga qaror qildim o'zimni komanda a'zolarim bilan. Xudo xolisa va yana bitta narsani aytishim kerakki, har bitta ishda o'zini ustozi kerak, ya'ni biz shogird tushishimiz kerak deb o'ylayman. Va o'ylaymanki 14-chi coachingdan oxirigacha sizlar bilan ham o'quvchi bo'lib, yaqin bo'lib, va albatta ustozimiz yordamlari bilan har kim zana biznesi bizda yana katta pog'onalarga ko'tara olamiz deb o'ylayman va kichkina bo'lsa ham shogirdingizdan ustoz. Rahmat. Assalomu alaykum. Ustoz Jamoliddin. Men ismim Jamoliddin. Rizvon arxitektura va dizayn kompaniyasining asosiy rahbariman. Men 13 yildan beri qatnashaman. 10 o'qiganman. 11 faqat tog'larga borib qatnashdim. 12-13 ta qatnashman. 14-chisida ham xudo xolasa o'qiyapmiz. Nimaga bunaqa ko'p o'qiyapsiz? Nima bilan qatnashyapsiz deb so'rashlar mumkin. Sizlar xudo xolasa ana bilaman, undan keyin dars qatnashasizlar. Chunki men kelganimda Ibrohim akamlarga biznesmen emasdim, biznes egasi emasdim. Institut arxitekturani bitirib, hali biznes boshlashga duh
bo'ladi duh etmas ekanda. Ilm bo'lmasa duh etmas ekan. Ilm oshgan sari odam duh oshib borar ekan. 3 ta kochi natijalari hozir 3 kun bo'ldi, 2-chi filialimizni ochdik. Ungacha bitta korxona ochib, 10 ta ishchini ish bilan ta'minlab, o'zimiz brendimizga ega bo'lib, biznes ega sifatida hozir qatnashyapman. Uni 2-chi filialimizni ochdik. Bunda Ibrohim akaning bitta so'zlari menga juda qattiq ta'sir qilgan. Kochilar alohida bir olam, tanish orttirganlarimiz alohida bir olam, motivatsiyalar, maqsad qo'yish o'rniga hammasi bir olam. Bitta so'zlari menga juda qattiq ta'sir qilgan so'zlar. O'zlar bilan gaplashgan suhbatimiz bor. Mana shunday ikkinchi bo'lardi. Kuncha o'qisagan baribir yozilgan bo'ladi-ku. Taqdirdan boshqa turib olmaydi-ku. Bu yerda agar o'qishimizga mana shu pul topish yozilmagan bo'lsa, shuncha ilm olgan bilan nima foyda degan balki sizlarda bordir-da. Shuncha aytib o'tib ketish kerak. Keyin yo'qqa kelib dars o'tardingiz, bir kunlik darsdan zo'r motivatsiya olib chiqardingiz-da, ya mana shu qilsa zo'r o'lib ketadi deb o'ylardim. Lekin yana haligi ikkilanishdi. Oxir so'radim ustoz, mana shu ikkilanishni yo'q qilishim kerak, bir tomonga o'tishim kerak. Taqdirda yozilgan bo'ladi, to'g'ri, lekin bu ilmlar qo'llash qanday bo'ladi deganda bitta hadisni keltiradi. Umar roziyallohu anhu bitta jangga qaytishlarida qavmlar qolgan bir qishloqqa to'g'ri keladi. Keyin aylanib o'tamiz dedilar. O'sha yerda bir sahoba, mashhur sahoba sizlarga ichkarida o'tirdik. Ey Umar roziyallohu anhu aytadilar, ey xalifa, taqdir yozilgan bo'ladi-ku. Agar yuqish kerak bo'lsa yuqadi, yuqish kerak bo'lsa yuqmaydi deganlarida Umar roziyallohu anhu aytadilar, ey birodarim, sen shu gapni aytmagan edingiz dedilar. Shu hadisni aytib turib, Ibrohimga menga aytdilarki, siz shu narsani aytmaganingiz dedilar. Jomon sachirdi yuragimga. Birinchidan bo'lsa maqtov bor. Sizda biz o'z aytmasak, ilmli odam shu narsani mendan so'rayapsizmi degan ma'no. Ikkinchisi, ta'kid borki, shunday siz ikkilanyapsizmi hali, shu narsani hali bilmasdim degan ma'noda. Juda qattiq qilganda siz shu narsani mendan so'ramaganingizda edi dedi. Keyin aytdilar, Umar roziyallohu anhu aytdilarki, bir taqdirimizdan ikkinchi taqdirimizga qochamiz. Boshqasini aylanib o'tib, davo yurmaslik taqdirimiz bo'lsa, o'shani tanlaymiz deganlar. O'shaning uchun siz savobini qilib, mana shu ilmni olib, qo'llab, olib ketavering. Taqdiringizda bor bo'ladi baribir, lekin eng muhim joyi taqdir nima borligini biz bilmaymiz. Biz o'sha taqdirda nima borligini bilmaganimiz bizni harakatga undaydi. Bilib qolganimizda harakat qilmasdik. O'shaning uchun maslahatim harakat qilinglar, o'qinglar. Eng katta beradigan maslahatim mana shu 3-4 kishi ishlashsa-da, uyga kelsam qoldirmasdan bajarish. Maksimum ko'p tanishtirish. Bo'ldi, bo'ldi.